32. ders. Bugün dersimiz davomida boz, nazi, ol va nan olmoshlarini grammatik qoidalarini bilan tanishib chiqamiz. 32. darsdan avvalgi darslarning qoidalarini topish uchun bizning Telegram kanalimizga a'zo bo'ling va ushbu link orqali qolgan darslarni PDF formatda yuklab olishingiz mumkin. Boz olmoshi asosan ko'plik otlar bilan ishlatiladi. Misol uchun boz books. Ikkala kitob. Boz olmoshining asl ma'nosi ikkita, ikkala degan ma'noni bildiradi. Ya'ni boz books bo'lsa, ikkala kitob yoki ikkita kitob degan ma'noni tushunishimiz mumkin. Boz olmoshi bilan kelgan ko'plik otdan keyin ko'plik fe'l ishlatiladi doim. Buni yoddan chiqarmang. Misol uchun I have two pens. Menda ikkita ruchka bor. Both pens are blue. Ikkala ruchka ham ko'k rangda. E'tibor bergan bo'lsangiz, both pens ikkala ruchka degan so'zdan keyin ko'plik fe'l qo'yilgan, ya'ni to be ning ko'plik shakli are tanlangan. Nice olmoshi esa har ikkalasi deb tarjima qilinadi. Both kabi bundan so'ng birlik ot kelishi kerak. Misol uchun nice book har ikkala kitob. Nazini bozdan asosiy farqi shundaki, nazi doim tarakkabda ishlatiladi, inkor ma'no yasaydi. I have two pens. Menda ikkita ruchka bor. Nazi pen is blue. Ikkala ruchka ham ko'k emas. Ya'ni tarakkabda ishlatilib, inkor ma'no yuklaydi. Ruchkalarning ko'k emasligi aytilmoqda. Lekin nazi inkor gapda sira ham ishlatish xato. Ya'ni I have two pens, nazi pen is not blue shaklida kelishi xato hisoblanadi. Buni aslo yoddan chiqarmang. Bozdan keyin of predlogi kelib, undan so'ng ko'plik ot kelish shakli ham uchraydi va bunda, ya'ni ajratib olingan ko'plik kitoblardan ikkitasi degan ma'no yuklanadi. Both of the books. Kitoblarning ikkitasi, ya'ni bir talay kitob bor va o'sha kitoblardan ikkitasi. Gapni o'qiymiz. Both of the books are red. Kitoblarning ikkitasi qizil rangda. Ushbu holat nazida ham uchraydi. Neither of the books is red. Kitoblarning ikkitasi qizil emas. Faqat bu inkor shaklda bo'ladi. E'tibor bergan bo'lsangiz, neither of the books shaklidagi books ko'plik ot kelgan taqdirda ham ushbu holatda birlik fe'l ishlatiladi hozirgi zamonaviy ingliz tilida. Bunda ko'plik fe'l ham ishlatilishi mumkin. Asosan ko'plik fe'l ishlatilishi norasmiyroq, lekin har ikkala holat ham to'g'ri, ammo testga kelib qolganda doim birlik fe'lni tanlash talab qilinadi. Yuqorida aytganimdek, nice of the books are red shakli ham to'g'ri va faqat bu amerikancha ingliz tilida norasmiy tilda, ya'ni so'zlashuv uslubida ishlatiladi. Asosan birlamchisi birlik fe'l sanaladi. All olmoshi. All olmoshi barcha deb tarjima qilinadi va undan so'ng doim ko'plik shakldagi ot keladi. Quyidagi holatda kelishi mumkin. All the students. Talabalar. Barcha talabalar. A 18 years old. 18 yoshda. E'tibor bergan bo'lsangiz, all olmoshdan keyin ko'plik ot ishlatilgan. Bu boshqa holatda ham kelishi mumkin. Keyingi misolga diqqat qiling. All of the students shaklida kelishi mumkin va bunda talabalarning barchasi degan ma'no anglashiladi. All of the students are 18 years old. Talabalarning barchasi 18 yoshda. Nan olmoshi. Nan olmoshi ham ko'plik ot bilan ishlatiladi. Lekin nan tarakkabda ishlatilib, gapga inkor ma'no yuklaydi. None of the students is 18. Talabalarning hech biri 18 yoshda emas. Va bir narsani yodingizdan chiqarmang, nondan keyin of bo'lmasa, sira ham ot ishlatilmaydi. Ya'ni non students holati xato hisoblanadi. Va none of the students shaklidagi students ko'plikdaku deya bu yerga esni o'rniga ar qo'yish ham xato sanaladi va ushbu holatda birlik fe'l birlamchi sanaladi.
Boz, nazi, ol va nan olmoshlaridan keyin of kelib, undan keyin to'ldiruvchi olmoshlarning ko'plik shakli ishlatilishi ham mumkin. Ya'ni boz of you, sizning ikkingiz, nazi of you, sizning har ikkingiz, all of you, sizlarning barchangiz, none of you, sizlarning hech biringiz yoki boz of us, bizning ikkimiz, nazi of us, bizning har ikkalamiz, all of us, bizning barchamiz. None of us, bizning hech birimiz shaklda holatlar kelishi mumkin. Quyidagi misollarga diqqat qiling. Both of you are clever. Sizning ikkingiz aqllisiz shaklida. Neither of you is lazy. Sizning har ikkingiz dangasa emassiz. All of them are clever. Ularning barchalari aqlli. None of us is lazy. Bizning hech birimiz dangasa emasmiz. İkinci ve dördüncü halat ihtibar vergen bolsayınız, neither of you is lazy şekli keli yaptı. Üç bu halatta yudan ki ar keladi ki diye tübini köprik şeklini koyup koyuş hata. Nega ki? İngiliz dilde of'tan keyingi otga emas, of'tan oldingi otga. Yani neither'ga qayıp karab fiil tanlanar. Şunun için neither of you dan keyin is tübi fiili kullanılmaqda birlik şekilde. Boz va olni joylash tartibiga e'tibor beradigan bo'lsak, ikkalasi ham asosan gapni boshida keladi. Ammo boz va ol olmoshlari gapni o'rtasida ham kelishi mumkin va ushbu holatda u yordamchi fe'llardan keyin, ya'ni yordamchi fe'llar to be, to do, to have fe'llardan keyinda joylashishi mumkin. Ya'ni ikki misolga diqqat qiling. Boz of them are tired. Ularning ikkitasi charchagan. Buni quyidagi ikkinchi holatda ham bersa bo'ladi va ma'no o'zgarmaydi. They are both tired. Ularning ikkitasi charchagan shaklda berish ham xato bo'lmaydi. Ya'ni ikkala gap bir-biriga ma'no jihatdan teng. All shaklida kelishi esa quyidagicha bo'ladi. All of them have been reading. Ularning barchasi o'qiyapti. Buni pastdagi ikkinchiga ko'rinishda ham bersak ham ma'no o'zgarmaydi. They have all been reading. Ularning barchasi o'qiyapti. Yordamchi fe'ldan keyin all'ni joylashtirib qo'yib ya'ni o'sha ma'noni beruvchi ikkinchi gapni hosil qilamiz. Shunday qilib, bugungi ikkinchi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun tashakkur.